Qaysi paytida temir tanqisligiga uchraymiz? Nimalar iste'mol qilish kerak? Jigar, til, ko'katlar iste'mol qilib, temir moddamizni to'ldirishga harakat qilamiz va eng asosiysi, kayfiyatimizni ko'tarish uchun qora shokolad va anor ko'proq iste'mol qiling. Manda esa фолликулярный faza. Ko'proq manda energiya moddasi kerak bo'ladi. Buning uchun yong'oqlar, ko'katlar, baliq lososi, tuxum iste'mol qilaman, chunki фолликулярный fazada esa ovulyatsiyaga tayyorgarlik ko'rish uchun energiya ko'p bo'lishi kerak va oshqozonimiz yaxshi ishlashi uchun, gormonlarimiz sintezi uchun kefir moddasini ham qo'shib qo'ying. Manda esa ovulyatsiya davri. Hozir пик darajada ko'tarildim, energiya juda yam to'la. Bu paytda man поддержать qilishim kerakman. Ko'proq оливковый yog'lardan iste'mol, оливка yeyishimiz kerak, avokado va qovoq urug'ini ko'proq iste'mol qilib, energiyamizni mustahkamlaymiz va eng asosiysi, болгарский va vitaminga C bo'lgan sitrus mevalarni iste'mol qilib, immunitetimizni mustahkamlashimiz kerak. Hozir esa manda лютеиновый faza. Bu fazada progesteron gormonining oshib ketishi natijasida bizada shish paydo bo'ladi. Bu ham sintezni bir me'yorda ushlab turish uchun progesteronni ko'proq grechka, овсянка, yong'oqlar iste'mol qilib, energiyamizni bir me'yorda ushlab turishimiz kerak. A отёк larni, shishlarni yo'qotish uchun ko'proq ko'katlar, selderey, shpinatlar iste'mol qilish.